Respublikamızda ilk paxta to'qimachilik klasteri tashkil etilganiga salkam 5 yil bo'ldi. Aslida bu muddatda yaxlit bir sektorni tubdan yangilash oson ish emas. Biroq qisqa paytda klaster mexanizmi har jihatdan o'z imkoniyatlarini namoyon etayotganiga guvoh bo'lib turibmiz. Xo'sh, qanday omillar qisqa paytda paxta to'qimachilik sanoatida katta natijalarni qo'lga kiritishimizga asos bo'lyapti? Birinchidan, 2017-yilda prezidentimiz farmoniga asosan tashkil etilgan klaster tizimi qishloq xo'jaligining barcha tarmoqlariga bosqichma-bosqich joriy etila boshlandi. Ikkinchidan, paxta maydonlari qisqartirilib, ular o'rnida ozuqabob ekinlar ekish tashabbusi ilgari surildi. Uchinchidan, foydalanishdan chiqib ketgan yerlarni o'zlashtirish amaliyoti keng yo'lga qo'yildi. 4-dan, yer suv islohotlari kuchaytirilib, qishloq xo'jaligiga ilm bilan yondashish tizimi yaratildi. 2016-yil respublikamiz bo'yicha o'rtacha paxta hosildorligi gektariga 26,4 sentner tashkil etgan bo'lsa, 2020-yilda bu ko'rsatkich 30 sentnerga yetdi. 2021-yilda esa aksariyat klasterlar 35-40 sentnergacha sanoat xom ashyosi yig'ishtirib olindi. 2022-yilda hosildorlikni 50 sentnerga yetkazish mo'ljallanyapti. Bu esa bugun to'qimachilik korxonalarida qo'shimcha ehtiyoj sezilayotgan 300 ming tonna tola bilan ta'minlash uchun muhim omil bo'ladi. Mingbuloqning paxtasi, mana ko'rib turganingizdek, rivoji yomon emas. Baxtiyor aka, fermer xo'jaligining rahbarisiz. Sizda hosildorlikda o'zgarish bo'ldimi klasterga o'tganingizdan keyin? Klasterdan oldin 40 sentner hosildorligim olardim, hozir 52 sentnerga yuqori ko'tarildi. 3 yil oralig'ida bo'ldi. Ilmiy markaz tashkil qildi, masalan, mana yerimizga turpog'ini analiz qilindi. Nima o'g'it, tahlilni chiqaradi, nima o'g'it ko'proq berishimiz kerak. Biz endi azotga suyanib qolgan edik. Mana azotsiz bo'lmaydi deb o'yladim. Ha, azotsiz. Endi mana hozir fosfor yerimizda qancha kerak? O'shani bizda ilmiy markaz tahlil qilib beryapti. O'shunga asosan bu yerga solib, o'shundan daromad qilyapmiz. Hamma narsa yetarli bo'lgandan keyin u hosildorlik o'z-o'zidan oshib boradi. Klaster mahsulotimizni sotib olgani uchun biz xursandmiz. Nimaki aytayapman, bozorda mahsulot yetishtirsang, uni sotib oladigan odam bo'lmasa, siz olib borib qayerga qo'yasiz ular? Mana hozir klasterga topshiramiz, u mahsulot qilib, mana qo'shimcha ish o'rinlar yaratib, xalqqa manfaat yetkazyapti. Prezidentimizga rahmat. Klasterga o'tgan sari shartnomada ko'rsatilgan muddatda pulni to'lab beryapti. Men urug'chi fermer xo'jaligiman. G'allamni 6000 so'mdan klaster sotib oldim. Endi ishlab chiqarish xarajatiga qarab 4,5 mingdan mening qo'limga pul tegadi. Bor ekan biz tomonga ham quyoshlar chiqadigan degan fikrlar ham o'tdi. Nimaki daromadi oshib bordi. Oldin zo'rg'a shu ishchilarimga berib, shu bilan 0-0 chiqib, yana g'alla eksam, shu menga somoni qoladi, takror ekindan bir narsa qilib daromad qilardim xolos. Bu prezidentning islohoti, bu siyosatlari biz uchun daromad beryapti. 40 tonna oshiqni birjaga sotganman. Daromad bo'lgandan keyin yana nimalardir qilgansa, hozir chorvachilikni tashkil qildim. Men o'sha 2000 yoki 1000 ta ish o'rni yarata olmas edim. Men fermer. Meni kasbim dehqon. Mahsulot yetishtirib beruvchiman. Uni ishlab chiqarish, uni bozorni topish, u klaster muammosi edi. Klaster endi uni olib, xomashyoni. O'zi ipi kiradi, o'zi bozori bor, o'zi olib borib sotadi. Men o'sha yukdan qutulganman. Xo'jaligiga qachonki ilm olib kirilsa, albatta samaradorlik shunga yarasha yuqori bo'ladi. Biz hozir turgan mana shu joy Artsoft ilmiy markazining laboratoriyasi hisoblanadi. Aynan mana shu texnologiya Amerikadan keltirilgan va tuproqni 100 dan ortiq elementlari bo'yicha test qilib beradi. Bu qurilma emission spektr optik plazmali yerga solinayotgan mineral o'g'itlarning tarkibidagi o'sha fosfor, kaliy va boshqa mikroelementlar tarkibini ham to'liq aniqlab beradigan O'zbekistondagi yagona
qurilma hisoblanadi. Qurilmani biz sentyabr oyida olib keldik. Hozirgacha natija oldik. Klaster biz qilib bergan natijalar orqali yerga o'g'it berishni amalga oshirdik. Tejamkorlik yuqori. Men chet davlatida tahsil olganimdan keyin kelib buni o'sha tahsil olish jarayonida o'rgandim. Hozir Namangan muhandislik texnologiya institutida doktorantman. Klasterda tuproq tahlilini olganingizdan keyin siz nima borligini bilasiz u yerda. Unga yarasha o'simlik holatini ham sizda prognozlash hosil bo'ladi. Mana klaster sentyabr oyida organik paxta yetishtirish bo'yicha sertifikatini oldi va Yevropa bozoriga chiqilyapti. Bizda demak ishimiz ham aynan shunga bir qismini qaratdik. Ya'ni organik o'g'itlar ishlab chiqarishdi, hozir ko'rilyapti. Klasterga tegishli butun hududni, g'o'za maydonlarini o'rganib chiqdik. Ularga kerakli o'sha kartogrammalar chiqarib, qancha miqdorda o'g'it solishligini sistemasini berdik. 100 kg hosil olish uchun yoki 1 sentni hosil olish uchun kerakli bo'lgan fosfor, kaliy o'sha mikroelementlar miqdori bu. Ana o'shalarni tuproq holatida kelib chiqib tekshirib, biz keyin unga demak qancha miqdorda solishligini chiqarib beramiz. Bunga ilmiy yondashish kerak. O'sha qancha o'simlikda o'zi talab etiladigan miqdori aynan shuniga qarab, demak, oziqa moddalarini, mikroelementlarini berish kerak. Bu bugungi islohotlar talab. 2022 yilgacha respublikamizda klasterlar tomonidan umumiy qiymat 2,5 trillion so'mlik 5200 dan ortiq resurs tejamkor va yuqori unumli texnikalar olib kelindi. So'nggi 2 yil 169 ming gektar maydon suv tejovchi texnologiyalar joriy qilindi. Qishloq xo'jaligi oborotidan chiqib ketgan 143 ming gektar ekin maydonlar qayta foydalanishga kiritildi. Bu paxta maydonlari yaqin-yaqingacha foydalanilmay turgan yantoq o'sayotgan bir cho'l maydonlarida 2019-2021 yillar mobaynida Pop tumani va Mingbuloq tumani hududlarida 1200 gektar foydalanilmay turgan yer maydonlari o'zlashtirilib, mana shunday ekinzorlarga aylantirildi. 2022 va 2023 yillar mobaynida klaster tomonidan 7000 gektar maydonni o'zlashtirish va ekinzorlarga aylantirish mo'ljallanyapti. Bu nima degani? Bu bugungi kunda paxta xomashyosiga talab ortib borayotgan bir paytda ana shu ehtiyojni qondirish uchun juda katta imkoniyat hisoblanadi. Kechadagi ochig'i kelib, mana shu dalani ko'rib odam ko'zi qilmaydi-da. Nariyoq cho'l bo'lib yotibdi, mana bu yer yashnayapti. O'zidan o'zi bo'lmagan bo'lsa. O'zidan o'zi bo'lmadi, g'ibatlarda ishlash cho'l adirlari joylarida g'ibatlar. Tomchilar sug'arish yo'lga qo'ydik biz birinchi ochilibdi. Yerlarni tekizlab, shu holatga keltirib, mana paxtani erta bahordan boshlab ekib, mana shu holatga keltirdi g'ibatlar. Hozir bu yerda endi tomchilar sug'orishni qilish uchun infratuzilma kerak. To'k kerak, suv kerak. Bu masalalar qanday hal bo'ldi? To'k, suv, elektr tarmoqlarini klaster orqali hamma joylarda bartaraf qilinib tortildi. Nechta podstansiya bo'ldi, nechta hovuz qilindi, necha metrdan qazib olinglaringiz? 9 ta podstansiya bo'ldi. 9 ta quduqlarimiz, 9 ta hovuzimiz bor. Xullas hammasi 240 metrdan asoslar orqali chuqurlikda olib chiqildi. Suvlar hozir mana shu tomchilar sug'orishlar qilib yordayapsiz. Har kimda ham bu imkoniyati bo'lmaganligi sababli buni yana klaster kelib mashatlarga yerlarda qilib foydalanib mana joy-joyiga qo'yib qilyapsiz aka. Bu ham klasterda imkoniyatida. Klasterda imkoniyat aka bular hammasi. Agar fermerga qo'yib bersa buncha texnika, buncha imkoniyat. Yo'q, u ancha mablag' talab qiladi bu narsalar. Qarang, hozir paxta xomashyosiga shunchalar talab ko'payib ketdi-ku, qayta ishlash korxona ko'payapti. O'zimizga o'zimiz xomashyo yetkazolmayapmiz. To'g'ri. Mana shu masalalar bilan biz xomashyoni ko'paytiramiz-a, to'g'rimi? Ha, ko'paytiramiz. Biz sentenerga sentener qo'shib, xudo xolasa bundan ezgi cho'qqilarga chiqish maqsad. Mana shu qo'shilgan 240 gektar yer-a? Bu yil o'zlashtirgan yerimiz mana shu yerda pastki hududda 240 gektar. Bu batti nomi Chade Progress deb nomlaganmiz o'zimiz. O'zlashtirganmiz, xolos. Endi nima kutyapsizlar bu yerda? Endi batta yuqori hosil 45 sentenerga olib chiqmoqchimiz aka, xudo xolasa. Foydalanilmay turgan tashlandiq cho'l joydan shunday hosil, shunday ekin bo'ladi deb o'ylamadingiz, to'g'risi? Endi bu ham endi bir hali insonda ishlash samarasi deydimi, nima deydi, bir harakatga bog'liq ekan. Mana hamma o'g'itlar klaster tomonidan vaqtida yetib keldi, vaqtida choralarni, texnikalar hammasi joy-joyida bo'lganligi uchun mana shu holatga olib turibmiz aka. Qarang, haqiqatdan yomon emas hozir mana. Shonalari juda yaxshi, gullagan. Shonalari mana hammasi joy-joyida. Navdasi eng asosi baqvat g'o'za ekan da. Baqvat g'o'za aka. Nima navi? Xudo xolasi. Anjon 35 aka bitlar hammasi. Suvga talabchiligi kamroq, hamma joyini hisob kitobga qilib, iqlimlashtirib Anjon 35 ekkanmiz. Albatta afzalligi birinchi ochilibda suv tejash maqsad. Suvsiz joylik uchun
uşatlarda 100 poz tomchilar sug'orish qildik. Perekachga qilib nasoslardan Sirdaryo bo'yiga nasos qurdik yangi klaster orqali. Undan perekachga qilib tashab-tashab olib kelib, mana bu tikki quduqlar ko'plab, erim tepadagi hududlarimiz bor, yetlar nasos orqali sug'orlar, batlar tomchilar sug'orish. Og'ir zonalar bo'lgani uchun tomchilar sug'orish qildik mashatlarga. Bizdagi juda katta hovuz ekanda bu. Qancha gektarga yetadi bittasi? Bittasi 50 gektardi sug'oradi. Qista bo'lsa, salikam 450-500 gektar maydonga. Shunaqaga mo'ljallangan. Bu degani, demak, mana shu hovuzlar bilan yana qo'shimcha joy o'zlashtirsa bo'ladi. Ha, bo'ladi, bo'ladi. Endi yer qancha kengaysa, shuncha xomashyo degani. Xomashyo deganda, shuncha mablag' sentinellarga sentinel qo'shilib boraveradi. Davlat subsidiyasini qanchalik his qildilaring mana shu gektarlar hisobida? Prezidentimizga rahmat. Yaxshi, qo'llab-quvvatlab mana kraslarga yordam berib, subsidiyalar beryapti. Biz ular subsidiyalardan olib foydalangan holatda mana shu joylarni barpo qildik. 240 gektarga 1.9-2 milliard tejadi. Asoltex Holding klasterimiz prezidentimizni tashabbuslari bilan Mingbuloq tumani va Pop tumanlarida 70 ming gektar da ortiq yer maydonlarini o'z ichiga olgan. Bu joyda ipdan boshlab tayyor mahsulot bo'lgan davrgacha holat yetishtiriladi. Klasterimizda zamonaviy texnikalar bilan jihozlangan. Korxonamizda 1200dan ortiq ishlarimiz mavjud. Katta korxonamiz sochiq asosan palat ishlab chiqarish, trikotaj mahsulotlari bilan shug'ullanadi. Klaster degan so'zni og'izda aytish osondir, lekin buni oyoqqa turg'izish, tizimli ishlatish juda qiyin masala. Ya'ni chigitdan mana shunday tayyor mahsulotgacha bo'lgan bir jarayonga olib kelish bu oson masala emas. Mana shuni tashkil etish dastlabki yillarda qiyinchilik tug'dirmadimi? Dastlabki yillarda texnika texnologiyalar tomonidan ozgina qiyinchiliklar bo'ldi, lekin prezidentimizning tashabbuslari bilan bizga berilgan imtiyozlardan to'liq foydalandik. Chetdan zamonaviy texnikalarning hammasini olib kelib, 100% joyiga qo'yib oldik. Hamma narsa tizimli davom etyapti. Endi biz ishlarimizni hammasini loyiha qilib bo'lib olganmiz. Hozirgi ishlayotgan jarayonimiz birinchi loyiha bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi loyihamiz xuddi shu fabrikani hozir pastda qurilish ishlari boshlandi. 67 million yevrolik ko'rpa, choyshab mahsulotlarini ishlab chiqarish bo'yicha qurilish ishlari boshlandi. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda palat mahsulotlari ishlab chiqariladi. Hozir endi chekka-chekka hududlarda ham ishlab chiqarish korxonalari tashkil qilingan. Mana bugun borib ko'rish mumkin. Chekka hududlarda Nana, Chadak, Nabohor, Gigant, Boston, chekka-chekka hududlarda hammasi ishlab chiqarish jarayonlari tashkil qilganmiz. Demakki, klaster faoliyati yanada kengayapti. Yana kengayapti. Shu jarayondan kelib chiqib, paxta zavodlarimiz ishga tushdi. Bir yil bilan bir yilni taqqoslaydigan bo'lsak, o'sish anchagina. O'sish anchagina. Mana biz o'zimizga bir yillik ishlab chiqarish quvvatimiz tayyor mahsulot 3000 tonnani tashkil qilsa, mana o'tgan yilgi rejaga erishdik. Joriy yil 6 oylik rejasiga ham o'zimizga ko'zlangan maqsadga erishib eksport qildik. Uyda o'tirsang birov bir so'm bermaydi. Bekala siz ishimiz yengil, oyligimiz vaqtida olamiz. Bolalarimiz bog'chasiga beramiz, repetitorlarga, o'qishlarga beramiz-da. Bitta xonadonda 2ta 3ta ishlaydi bolalar ham bor, turmush o'rtog'i, er xotin. 2ta qaysingil kelin shunaqa ishlaydi bolalar ham bor-da. 5 million, 6 million shunaqa daromad olamiz. Yaxshi, shu hammasiga yetkazamiz, qursamiz. Kontraktda o'qiydi qizim. To'lashga yordam beraman xo'jayinim bilan. Korxonani faoliyati sizga qanday, ma'qul bo'lyaptimi? Ha, menga ham yoqadi. Yaqinda ishga kelganman. Sharoitlari yaxshi. Avtobuslar bor, olib kelishadi bizni. Juda ham yoqdi. Rejalar qanaqa endi kelajakda? Yoshlarga berilayotgan sharoitlardan foydalanib, kreditlar olib, shuna qilib, mana katta sex ochish niyatim bor. Faxrlanamiz shunda korxonada ishlayotganimizdan, chunki eng katta korxonalardan biri. Mana shu yerga kelganimga juda xursandman. Shuncha sharoitlar. Nimaga xursandsiz? Nimagaki ishli bo'ldim. Xudoga shukr. Mana shu yerda ishlayapman. Menga yoqdi, ishim o'zim ishim o'zimga yoqadi. Mana shu ishda ishlab, pensiyaga chiqish xohlayman. Xudo xohlasa. Bellarim mana shu kelajakda o'qitish, sizlarga o'xshagan oliy ma'lumotli qilish xohlayman deb.
Nanay qishlog'i nafaqat Namangan viloyati, balki respublikamizning eng chekka aholi maskanlaridan biri. Yangi Qo'rg'on tumanining tog'li hududida joylashgan ushbu qishloq ham paxta to'qimachilik klasteri imkoniyatlaridan chetda qolmadi. Yillar mobaynida tashlandiq yotgan bino o'rnida mana bunday zamonaviy to'quvchilik korxonasi va ijtimoiy obyektlar ishga tushirildi. Bu esa inson qadrini yuksaltirishdek ezgu maqsadga xizmat qilyapti. Biz ayniqsa chegara hududida yashaymiz-da. O'shaning uchun biz faoliyat yuritayotgan korxona tashlandi holatga kelib yotgan joy edi. Xayolimizga ham kelmagan edi. Bu juda kutilmagan nima bo'ldi. Chiroyli qilib, jihozlab, remontlar qilishib shu holatga keltirib ish boshlashdi. Artsof nimasiga qarashli bog'chamiz bor nimamizda. Bu yerga mana nevaralarimiz, farzandlarimiz bog'chada yurishadi. Bu yerga ishga kelganda olib kelib topshirishadi, ishdan ketayotganda olib ketishadi. Bu albatta onalarimiz uchun, bu ishlayotgan yosh kelinlarimiz uchun qulay. Ishlaydik o'zim. 3 ta farzandim bor. Farzandlarim ikkitasi Namanganda universitetda kontraktda o'qishadi. Shuncha ayollar daftarida ham turaman. Shida ishlab, yaxshi farzandlarimga moddiy va ma'naviy tarafdan yordam bo'lyapti. Prezidentimizga rahmat aytmoqchiman. Farzandimni bitasini kontraktini to'lib berishga yordam qilishdi-da. Davlatga ham rahmat, shunchalik sharoit yaratib. Bergerlar uchun oyliklarimiz yaxshi, qoniqarli. Hamma sharoit yetarli. Ilgari ishsiz edim mana, unaqa korxonalar yo'q edi-da. Men Nanay qishlog'ida tug'ildim. Shu qishlog'da katta bo'ldim va oliy ta'limni bitirdim. Oliy ta'limni bitirganimdan keyin Arsoft Holding tomonidan qurilgan mana shunday ajoyib bog'chada rahbar bo'lganimdan mamnunman. Sharoitlari zo'r, ishsizlik yo'qolgan, 28 ta ishchi xodim bor. U yerda ishlayotgan ayollarni, farzandlari ham deyarli hammasi shu yerga qamrab olingan. Ularga ham qulayligi bor. Sharoitlari zo'r, ham yaqin qulaylik tomonlari. Hozir Namangan viloyati Pop tumani Navbahor qishlog'idamiz. Bugun mana bunday zamonaviy korxona ish boshladi. Bu bino shu paytgacha mutlaqo qarovsiz holda yotardi. Bugun esa Navbahor qishlog'ining ko'plab ayollari, xotin-qizlari ish bilan ta'minlandi va ular bundan juda mamnun. Ilgari shu PMK 6 degan tashkilot idorasi bo'lgan. Qalo bo'lib, eshik derazasi sinib, ham yo'q, vayron bo'lib 10-15 yil yotdi desam bo'ladi. Shunday korxona bo'ladi deb o'ylamadingiz? Tasavvurim qilganman aslida. Navbahorlarga endi xo'jaligini baqadi, bola-chaqasini baqadi. Navbahor hali ish bilan ta'minlanadi. Bekarchi yo'qolar, tashqari chiqadiganlar kamayadi. Shular hammasi ketar tashlagan aqaba tashqari. Shu yerda ishlayapti shuncha odam hali misol. Shu yildan boshlab mana hozir shu yerda yaqin 780 ta odam ishga oldi. Navbahor o'zidan oldi shu yerda. Unga dalada ishlardi. Anaga borsangiz qovog'i osilib qorayib yotgan qizlar bir chiroyli qiz bo'lsa endi forma berib qo'yib kecha formalarni ko'rib tanimadim o'zimga kelardi. Oldin bu Navbahorda ayollari dalaga chiqardi, shollarga chiqishardi. Endi hozir hammalari ish bilan ta'minlanib, mazza qilib, oppoq kiyinib, yasanib, chiroyli-chiroyli bo'lib kelib ketyapmiz. Bir ayol sifatida demak siz bugun baxtlisiz. Baxtliman, Xudoga shukr. Shu korxonani ochgan rahbarlarimizga, prezidentimizga shunchalik sharoit yaratib berishganiga rahmat. Kayfiyatlarimiz a'lo darajada. Mana qizlar bilan hammamiz yaxshi ishlayapmiz. Oldin uyda o'tirardik biz ham uy bekasi bo'lib. Boshqa daromad yo'q edi. Faqat yozda bo'lardi-da, qishda bekarchi edik. Hozircha yaxshi, Xudoga shukr. Yo'q, maqtashman, to'g'ri so'z bu. Bu ham kimning sharofati? Prezident sharofati. Xalqimni ish bilan ta'minlayman, xalqim ichiga bormasin, shu yerda yashasin, hayotdan rozi, mamnun bo'lsin deganligi uchun shular qilyapti, to'g'rimi? Svet umuman yonmasida, o'shitdi ham. O'chib qolaverardi, o'chib qolaverardi. Hozir xolos zo'r, shuning evaziga o'chmayapti ham umuman. Mana shu prezident kelgan bo'lsalaring, chalan kirib kelganlar navbordan, ko'rdingiz daralarni? 5 kilometr atrofiga ikkala yoniga archazor ekizib, mana daralar ko'klayapti mana. Hech narsa daraq qolmagan. Biz hozir ijodiy guruhimiz bilan Artsoft Tex klasteriga qarashli yana bir korxonaga keldik. Bu korxona
Namangan viloyati Mingbuloq tumani Gigant qishlog'ida joylashgan 2022-yil 1-maydan o'z faoliyatini boshlagan. Shu paytgacha 200 ish o'rni yaratildi. Hozirgi kunda Behnobod mahalla fuqarolar yig'imida 653 ta xonadon bo'lib, 100% xatodan o'tkazilgan. 3645 ta aholi soni, shundan 198 ta ishsizlarim bo'lgan. Hozirgi kunga qadar 70 nafarni ish bilan ta'minlaganmiz. Hozirgi kunda qo'shni sexida 95 ta odam ish boshlagan. Shundan Mehnatobod mahallasi fuqarolar yig'imidan 35-40 ga yaqin temir daftar, ayollar daftari hamda yoshlar daftari turuvchi xotin-qizlar o'z faoliyatlarini boshlashgan. 70 ta bo'lsa 198 ta, qolganini qachon endi ishli bo'ladi? Albatta, bu mas'uliyatni chuqur his qilgan holda hokim yordamchisi asosiy e'tibor beradigan tamoyili kambag'allikni qisqartirish, aholi bandligini ta'minlash hamda tadbirkorlikni rivojlantirish. Albatta, bu uchta yo'nalishga qattiq e'tibor qaratgan holda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish yo'nalishi bo'yicha uchta kichik loyiha amalga oshirilgan. Yil yakuni bo'yicha ishsizlik darajasini minimal darajaga tushirishga harakat qilamiz. Mana bitta yerda tashkil bo'lganda 30 ta odam ish bilan ta'minlanyapti. Yana shunday reja bormi? Mana hokim yordamchisi sifatida qayerda nimadir qilish taklif qildingizmi? Albatta, hozirgi kunda mahalladagi ishsiz ayollarni kasb hunarga o'qitish bo'yicha mahallada monomarkaz ochish taklifini berilgan. Loyihani amalga oshirish harakatidamiz. Mana shu kabi korxonalar chekka olib qo'yilgan mahallaga nima beradi deb o'ylaysiz? Iqtisodiy rivojlanish beradi, chunki bizning Mingbuloq tumani asosan agrar tuman. Bunaqa katta loyihalar endi-endi kirib kelyapti tumanga. Agar shunaqa loyihalardan ko'payadigan bo'lsa, birinchi o'rinda bu tumanga soliq tushumi bo'ladi. Aholi bandligi ta'minlanib, aholi daromadi oshishiga sabab bo'ladi. Mana shunaqa korxonalar hisobiga Mehnatobod mahalla fuqarolari o'z qadrini yuksayotganda his qilishyapti. Sohada amalga oshirilayotgan bunday islohotlar, yangilanishlar kim uchun? Albatta, inson uchun, uning manfaatlari uchun. Bugun respublikamizda 134 ta paxta to'qimachilik klasteri, 7 mingdan ziyod tarmoqqa ixtisoslashgan korxona faoliyat yuritayapti. Ushbu sektorda 400 mingdan ziyod kishining bandligi ta'minlangan. Eng asosiysi, O'zbekiston dunyo to'qimachilik sanoatining yangi istiqbolli markaziga aylanib boryapti.